Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Sherzod Otabekov. Va bugungi videoyimiz mana Amerikadagi birinchi olgan mashinam haqida bo'ladi. Instagram tarmog'ida bu narsa haqida ko'p gapirgan edim. Video ham qiling deyishgan edi. Va shu narsani bugun qilamiz. Mana bizda hozir qor chuqurlashib boshladi, qor yog'ish boshladi. Mana bizani toychoq shu tashqari ko'rinishdan hali hech kim ko'rmagan edi buni. Hech kim bo'lmagan hali. Mana tashqi ko'rinishi shu, rangi ko'k. Toyota Prius Economy varianti, ya'ni yarmi tokda, yarmi benzin yuradigan varianti. 2006 yilgi mashina. Buni narxi 2000 AQSh dollari. Mana ko'rasizlar. Bu qoram shu tezlashib boshlayapti. Qog'oz zo'r bo'lyapti. Hozir tashqariga chiqib parkovkadan tashqariga chiqarib ko'rsatamiz. Ko'rasiz. Mana tashqariga olib chiqib oldim parkovkadan. Mana sizlar uchun. Mana shu mashinamiz. Toyota. Mana Pennsylvania nomeri. Prius Hybrid Science Drive. Bu degani yarmi elektrda, yarmi benzinda yuradi. O'sha sal ozgina pastroq, unaqa tez yurmagan paytda elektrda yuradi. Mana hozir benzinda ishlab turibdi. Benzinda ishlab turganda ovozi chiqadi. Agar bu ishtirtil ovozi eshitilayotgan bo'lsa. Agarda tokda yuradigan bo'lsa, tokda yurgan paytda esa ovozi umuman, mashinani ovozi umuman o'chib qoladi. Mana hybrid. Mana shu narsani yozsanglar, Google'da qanaqa mashina o'zi o'sha hybrid deb yozilgan mashinalarni qanaqa ko'rinishi, qanaqa bo'ladi, o'zi nima imkoniyatlarga ega, o'sha narsa haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Mana mashina albatta o'zini narxiga arziydi deb o'ylayman. 2006 yil 2000 dollarga oldim. Mana ko'rinishi. Har holda o'zimning birinchi mashinam. O'zimga yoqadi, muhimi mana benzin qo'yaman. Ertalabdan kechgacha faqat tinmasdan yuradi mashina. 3 kun. Uzoq borsa 4 kunga ham yetib qolishi mumkin. 23, 24 dollar, lekin agar ozgina ko'proq bo'lsa 25 dollarlik benzin qo'yaman bunga. O'sha polning o'sha eng tugaganidan tortib polning banki qilish uchun. Bu degani haftasiga o'rtacha 2 ta yoki o'sha 8 kunda yoki 8 kunda 2 marta yoki 1 haftada 2 marta benzin qo'yaman degan mashinaga. Albatta agarda o'zimni kunlik topadigan pulim bilan hisoblasa, albatta bu narx cho'ntak bob hisoblanadi. Instagram tarmog'ida kim kuzatsa, mana bu yerda yozib qo'yaman, Sherzod Otabekov. Bu mana Instagram tarmog'im. Bemalol kirib qo'yishingiz mumkin, mana shu chunki unda deyarli har kun jonli efir qilaman, jonli efirda. Shu mashinani ichida ko'p qilaman, tashqaridan ko'rsang deb ko'pchilik jizzab so'rayapti, bor. Mayli, o'shalar uchun deb bitta video qildim mana. Salonni ichi. Mana tablosi qanaqa qarab qilishini ko'rasizlar. Mana ana hozirda P deb turibdi parkovkada, ana R and D, ya'ni o'sha R reverse, N neutralka, D drive, P parkovka. Ko'rib turibsizlar, mana benzinni mana hamitda ko'rib turibsizlar, u mana benzin turibdi. Benzinni mana 3 ta palishga qo'ygan, 3 ta tayoqchasi qo'ygan. Mana mashina o'zi deyarli 10 tami 10 ta tayoqcha bo'ladi deb aytsa, mana F harfigacha bo'ladi. 3 ta tayoqchasi qolibdi, lekin hali anchaga yetadi degani. Mana hozir uzoqroq qilib ko'rsatamiz, mana salonni ko'rinishi. Ko'rishingiz mumkin, mana rul. Rulda masalan 2006 yilgi mashina bo'lsa ham, buni ichidagi o'sha salondagi qulayliklari juda ham zo'r. Mana masalan, o'sha temperatura, cruise control, o'sha anaqalari, boshqarishlari, mana bitta bor hammasi. Mana ashyolarni o'tkazmoqchi bo'lsangiz, baland past qiladigan anaqalari ham bor. Mana o'sha konditsionerlikka, mana oynanikka, orqa oyna anaqalari hammasi bor. Mana bitta agar ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bitta cruise kontrollari ham bor. Hammasi joyida. Mana hozir skorisi to'g'risi eng qiziqtirgan narsasi bu skorisi o'yinchoqga o'xshaydi to'g'risi qaraylanda. Kichkinagina. Eng qizig'i, masalan, bu yerda parkovka degan so'z yo'q mana. R and D B. Bu yerda parkovka yo'q. Parkovka mana aytdi. Mana masalan, men harakatdaman, ketyapman. Harakatdaman. Men to'xtadim, to'xtadim, men mana. Mana chiroy yonadi parkovkani bosganimdan keyin. Avtomatik urush bo'ldi, parkovka bo'ladi. Ko'rasizlar, 2006 yil boshidan hammasi anaqalar ishlaydi. Masalan, trafik nima demoqchiman, mana anaqalari qiladigan bo'lsa, sensori hammasi ishlaydi. Sensorlari hammasi joyida, zo'r ishlaydi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ko'rsatib o'tadigan nimalarimiz bor. Bu yerda mana start stopli, mashina start stopda yonadi. Mana jonlarni ko'rsataman, mana oyna tushiradigan anaqalari, mana bu oynalarningki, mana masalan, o'sha buri to'g'rilaydigan bo'lsa, hammasi ishlaydi, zo'r. O'zi Priuslarni anaqasi zo'r, nima desa bo'ladi.
Abroduy nasıl zor bolada, mesela 2006 yılı sınavı şuna kabusa, bundan kengi çıkarlardı, vahşi hazır giyingelardı, bundan zor bu kötü oldu. Bana tepede çıralar ana kası, açki turu gençler yan var, açki yumtut taze, görüşüyle mümkün. Ben elbette. Endi nima desam bo'ladi. Eng muhimi o'zining narxiga arziydi. To'g'risi, buni masalan o'sha 2000 dollarga oldim-ku, buni haydab ko'rgan mashina o'sha mashina. Kim haydab ko'rsa, biladi o'zi, albatta qulay juda ham. Yurishga qiynalmaysizlar, rullari yumshoq, mana o'zi kichkinagina mashina. Rullari ham yumshoq, mazza qilib haydaydi odam. Yo'g'ada menga yoqdi, pale, sizga 2000 dollar. 2000 AQSh dollariga arziydi mana. Ekonomik variant etib o'tganimda, masalan, ertalabdan kechgacha moshinada bo'lganim bilan maksimum 3 kun 4 kunga benzin yetib beradi. O'rtacha 3,5 kun deylik, 3,5 kunga yetib beradi. 3,5 kun yetadi. Shunaqa. Mana hozir sekin o'sha ishga ketyapman, ko'chada qor uchqunlashni boshlayapti. Bilmadim, hali qor kuchayib ketadimi, yo'q bilmadim, quloqim qizarib qoldi. Ko'cha uzun naq sovuq emas. Boya ko'chada sizlarning ozgina video qilganim o'ziga. Quloqim ozgina qizarib qoldi. Ular shunaqa, albatta video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar. Mana hozir men hozir ishga ketyapman, yo'lga tushdim. Men mashinani boshini ko'rsataman. Mana 77 78 bosganda ham mana bemalol zo'r ketadi mana. Yurishlari juda ham zo'r. Ko'rasizlar, mana 93 anaqasi yaxshi. Mana yetib o'tganimda Instagram tarmog'ida har doim men jonli efirda ketaman. Mana hozir mana 74 ta odam kuzatib o'tirgan ekan. Ko'rib o'tiribsizlar, mana agar ko'rmayotgan bo'lsa 74 ta odam kuzatib turibdi. O'shanaqa Instagram tarmog'iga obuna bo'lib qo'yinglar. To'g'risi asosiy kontentni o'sha yerdan olib boraman. Xohlasa chunki YouTube'da ham o'zligi videolar orqali obuna bo'layotganlar juda ham ko'p. Instagramimdan emas, boshqa yerdan obuna bo'lishyapti. Mana ko'rasizlar, mana plus 8 tezlik. Lekin mashinaning ovozi unaqa ko'p chiqmayapti. Hozir yoqilganmiz, konditsioner yo'q. Mana konditsionerni o'chirib qo'ydim. Yani shunkasi, shunkasining ham ovozi zo'r, tashqaridagi ovoz eshitilmaydi. Masalan, oynani ochsak mana. Shovqini bor. Endi oynani yopib qo'yamiz. Resetin ishini yopib qo'ydik. Mana. Hozir oynasini ozgina olib boramiz mana. Bosishlari yaxshi, zo'r. Motor va unaqa slabiy emas. Bemalol mana 100 dan oshgan ham titramaydi, qaltiramaydi. Bemalol yuraveradi. Agar undan ham ko'proq yursa, yuraveradi, xullas. Shunaqa. Boya videoni olayotganimda soat 9 bo'ldi, ertalab edi. Ishga endi ketyapdim. Mana hozir soat bizda 4:21 bo'ldi. Esingizda bo'lsa 3ta tayoqcha qoldi deb otdim. O'sha benzin tugashiga 3ta tayoqchasi bor deb otdim. Mana hozir o'sha benzin sekin-sekin tugayapti. Hali tugamadi, lekin mana videoga endi qanaqa benzin to'ldirishni, nech pul ketishini olish uchun hozir benzin to'ldiramiz, benzin qo'yamiz mashinaga. O'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar, qanaqa o'sha videoyimga mos bo'ladi, zo'r kontent anaqa bo'ladi, mos tushib qoldi. O'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Hozir ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rasizlar, mana shu oxirgi palchkasi o'chib yonyapti. Lekin hali bu bilan ham yana qarab bir 30 milcha, ya'ni bir 40 dan oshib 50 kilometrcha yursam bo'ladi, bu anaqasiga ham muammo yo'q. Xo'p, mana mashinam nechta qancha mil yurganini ko'rishim mumkin. 170 1000 mil yurgan probeshkasi u hisoblanadi. Shunaqa. Mana hozir sekin anaqani ochamiz. Mana anaqani ochdik, ko'rayotgan bo'lsanglar. Hozir men kartochka orqali to'lamoqchiman. O'zimda debit kartam bor, Amerikada ishlatadigan hozir kartam orqali to'lashim kerak. Mana shu kartam orqali hozir birgalikda mashinamizga benzin qo'yamiz. Mana bundan oldingi kimdir 15 gallon quyib ketgan ekan va 36 dollar bo'lgan ekan. Mana hozir kartochkani anaqa qilamiz. Mana o'zimning nomim Ivan Qismatov. Sherzod Otabekov. Xo'sh. Ko'rasizlar, Remov kartasi bo'ldi. Kartani osib bo'ladi. Mana bu yerdan qarz chiqaradi hozir. Hozir uzoqlashtiramiz yana. Mana. It's the debit card. Yeah, that's my debit card. Yeah, the parolni yozib anaqa qiladi. İyi, bana söyledik ya, böyle. Ben bunları sen çıkardık ya, ona o zaman koçamız. İyi, bana Muhammed'de yazıp koyun. 87 benzin. 87 narkı yazıp koyun. Yani 2 doları 40 cent. Gengisi bana 89. 2 doları 70 cent. Gengisi bana 90 bölü 3 dolar. Yani gengisi bana ultrası 3.20 iken. Şimdi bize 87'den bölü uğradı. Yani en pastadan koyamız. Bizdagi oddiy mashina, bizaniki kuchli mashina emas, oddiy benzinga ham yuraveradi. Mana mana bitta narxi ketadi. I o'sha hozir mana deyarli bak bo'mbo'sh, o'sha bo'mbo'sh bakka hozir qancha benzin ketishini o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rib olasizlar.
mana hozir 2.5 gallon bo'ldi. Bu gallon agar O'zbekistondagidan litrda hisoblaydigan bo'lsak, 1 gallon deyarli 4 litrdan oshadi. Mana 4 litr bo'lsa, mana hozir 3 anaqa bo'lsa, deyarli uje bo'ldi. Buning uchun ancha ko'p hisoblash kerak. Hali qanaqadir hisoblab ko'ramiz. Google ga kirib, o'sha hozir necha gallon bo'lsa, o'shani hammasini litrga chaqib ko'ramiz. Litrda necha litr bo'lishidan hisoblab olamiz. Mana bu yerda dizel ham bor ekan. Mana hozir to'lyapti, ungacha mashinamizni bir ko'rsatib tursam, mashinamni ko'rinishi. Hali mashina sizlarga yoqdimi? Albatta fikringizni kommentariyaga yozib qoldiringlar. 2000 dollarga mana shu olgan mashinam siz mana o'rdimda bo'lganingizda sizlar ham 2000 dollarga shunaqa mashina olardingizmi dedinglar? Albatta fikringizni yozib qo'yinglar. Mana hozir 18 dollarlik bo'ldi va o'sha mana ichida 8 gallon bo'ldi. Mana 8 gallon quyildi. Bizda mana hali ham qor uchqunlayapti. Mana 20 dollar bo'ldi. Mana buni endi yana ekstra qilsa bo'ladi. Bu yerda yana ozgina quysa bo'ladi. Chunki mana ozgina quyamiz yana. Ana ozgina ko'payapti yana. Mana shuni 21 qilib qo'yamiz qaranglar. Aytdim-ku qani mana bo'ldi. 21 qilib qo'ydik, yetadi. Mana 21 dollarga 8 gallon quydik. Deyarli 9 gallon ozgina yetmadi. Buni bakka o'zi deyarli 10 gallon. O'zining ichida yana ozgina benzini bordi, bekor ketmagan. O'zining ichida benzini ham bor ekan. O'shaning uchun hozir 8 gallon bo'ldi. Ichida o'zida yana 1 gallondan oshiqroq bor. Ya'ni 10 gallondan oshiq benzin ketadi bunga. Qoran mana o'sha qaraylar. Ko'chada ancha salqin tushib qopti. To'g'risi Toshkentdagilar so'rashyapti, O'zbekistondagilar, sizlarda sovuq tushmadimi? Bitta anaqa deb yuribsizlar. Bizda havo yaxshi edi, mana endi sekin-sekin sovuq tushishni boshlayapti. Mana endi sizlarga benzinni ko'rsataman. Mana endi ko'rib turibsizlar, palishkani. Mana palishkalar to'la, bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta. O'nta palishkasi to'ppa-to'la bo'ldi. Mana endi bu xohlasa 3 kunga yoki 4 kunga yetib beradi. Do'stlar, ekonom qiladi albatta. Mana o'zi mana anaqasini yozib qo'ygan, o'zi kiraverishda benzinning narxini, dizelni 285 qilib qo'ygan, regularni, o'sha eng arzonini 239 yozib qo'yibdi. Narxi bu yerda yaxshi, ancha bugun arzonlashib qopti. Amerikada shu narsasi borki, o'rtoqlar, bitta narsasini aytib o'tamiz. Amerikada shu narsa borki, neftga qarab har kuni deyarli 2 kunda bir, 3 kunda bir mana qanaqa benzinning narxi o'zgarib turadi. Bir xil payt arzonlashib ketishi ham mumkin, qimmatlashib ham ketadi. Bu o'sha neft narxiga qarab qo'ydi. Masalan, O'zbekistonda masalan oshsa oshadiki, pasaymaydiku. A bu yerda masalan narxi bir kun oldin potok qimmat bo'lib ketsa, masalan boshqa kunda yana pasayib qolishi mumkin. Bu albatta neftga bog'liq bo'ladi. Albatta shu narsani inobatga olishadi. Mana shu zo'r deb bo'lmayman. Sizlarga hozir yana mashinani birikda anaqalarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni mashina o'chib turganda hozir qanaqa bo'ladi? Hozir konditsioner yoqib turibdi, issiq pechka yoqib turibdi. Mana hozir mana konditsionerni o'chiraman. Mashina yonib turibdi. Mana masalan hozir regulyoma mana kamera bor, zadning kamerasi bo'ladi, orqa kamerasi bor. Yuradi, yuryapti mana. Shunaqa mana. Parkovkaga bosaman. Bo'ldi, mana parkovkaga tushdim. Baterikasi, mana baterikasi hozir qanchaligini ko'rsatib turibdi mana ichida. Baterikasi deyarli to'la, demak, hali baterikada yurish imkoniyati ko'p. Keyin bu qanaqa qilib zaryadka oladi deganlarga aytishim mumkin. Masalan, zaryadkasi tugadi, zaryadkasi tugagan paytda o'sha benzinga o'tadi va o'sha benzinga o'tgan paytda yurayotgan paytda o'sha mashina akkumulyator ishlab turgan paytda zaryadka oladi. Albatta, mana sizlarga yana ichkarida masalan ko'rsatmoqchi edim. Mana mana buni ko'rsatmoqchi edim. Bardachogi o'sha qanaqasi qanaqa ochilishi. Tepaga ochiladi va pastga ochiladi. Endi bu yerda dokumentlari, mana qanaqalar, mana bu mashinaning ichiga hid beradigan narsalarni olib qo'ydim. Mana bittasini qo'yib qo'yganman uje. Amerikaning hidi juda ham zo'r ekan, o'shaga qo'yib qo'ydim. Mana solib qo'yganmiz, mana dokumentlar shu tutibdi mana. Ikkita joyda mana bundoq qilib bosadigan bo'lsa, mana ochiladi shu. Ichiga narsalar solib mana qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'sh, yana nimalarni ko'rsatsam bo'ladi hozir sizlarga? Hozir mana Mamitni anaqasini qarab ko'rsataman. Mamitni ochilgan joyda mana choy ichotgan mana shunaqa qo'ysanglar bo'ladi. Yuqana piyoz tarafi ham ochiladi. Mana bu yerda tangalarim turibdi. Mana barini ko'rsataman sizlarga. Bugungi ishlayotgan pullarim bu. Bugun ishlamadim, hozir o'sha ishimni anaqalarni ko'rsataman. Mana Mamitda o'sha anaqasi bor. O'shani ko'rsatdim mana bu yerdan ko'rsata qoling. Bari ham yaxshi qo'lni qo'yishga udobniy. Mana orqasi ham ochiladi. Bu yerda ikkita anaqa ketadi. O'sha kofemi, yoki choymi, suvmi qo'ymoqchi bo'lsa qo'yishadi. Hozir sizlarga yana bitta narsani ko'rsatmoqchi edim. Mana Mamitda anaqasi bor hozir. Ochilyon. Mana. Rulla anaqa qilsa bo'ladi. Ozgina regulovka qilsa ham bo'ladi. Mana teparoq qilib qo'yganman. Xotirdan hozir kapotni ochdim. Birgalashib kapot ichida nima borligini ko'ramiz. Mana.
Sekin. Mana ochib olamiz. Mana. İçi barakka to'lib qopdi. To'g'risi chang bosgan. Mana. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, mana mana shu narsani aytdim. Mana. Mana mana shu batareykasi hisoblanadi. O'sha mana aytganidek Sign Energy Drive Hybrid. Mana mana shuni skichot qilib internetda yozsanglar ma'lumoti chiqadi Toyota. Mana ko'rib tursizlar. Tashqi ko'rinishi. Mana oldingi nomer qo'yishatamiz. Amerikada shuncha yaxshi Pennsylvania shtatida mana mashinani o'zim nomimga o'tkazayotgan paytimda borganimda faqat bitta dona nomer berdi. Orqasiga oldiga shart emas, oldiga xohlagan narsalarni qo'yib olishingiz mumkin. O'zbeklarimiz ko'pchilik oldiga o'zbek nomer qo'yib olishadi. Uni farqi yo'q. U ochiq gap bo'lmaydi. Mana balonlar ham yaxshi. Xolingan paytda yaxshi edi. Hali ham zo'r. Mana hozir yaqinroq ko'rsatgan bo'lsa, balon ham mana hali anaqasi kal bo'lmagan. Balonlar ham yangi. Har holda bunga ham alohida pul ketishi mumkin. Masalan, $2000 olgandan keyin xo'sh. Mana orqasida mana anaqalari bor. O'ylantadigan. Xo'sh. Yana nimalarni ko'rsatishim mumkin? Bo'ldi, mana shu deyarli. Mana shu mashina, mana bu ham ishxonam orqa ko'chasi. Mana mana mashinadan kirib ketaman ishimga. Ey, bu orqa ko'cha, bu chiroyli joy emas. Bu yerni ko'rsam, mana Spider-Man kinosi esimga tushadi. Mana shuna qoralarda bir balolik qilib yuradi. Albatta qo'ldan kelgancha sizlarga videoni qiziqarli qilishga harakat qildim. Mashinani ko'rsatdim sizlarga. Qo'lingiz zo'r. Hozir men ishimni tugataman, hali tugatmayman. Hali bir 6 soatdan keyin tugaydi ishim. Tugagandan keyin men yana katta hayvayga chiqaman. Katta hayvay magistralda, o'sha svetofor yo'q joyda. Birozgina tezlikni oshirib ko'ramiz. Tezlikni oshirganda mashinaning ovozi qanaqa bo'lishini titraydimi, titramaydimi o'zingizlar ko'rasizlar, guvoh bo'lasizlar. Qanaqa tezlikda bemalol yo'q. Chunki kechqurun mashina ko'char ekan, bemalol ozgina tezroq yurishi bo'ladi. O'zingizlar guvoh bo'lasizlar. Qani bo'lmasa o'sha kadrga o'tamiz. Mana sizlarga hozir mashinaning tezligini bir ko'rsatmoqchiman. Kechki payt ko'rsatmadim deb otdim, kecha-kechki payt, lekin kecha-kechki payt kechqurun baribir ko'chada stalbalay, o'shaning uchun videoga olganda video kachiflasi juda yomon chiqdi. Bilasizlar, faqat telefonda olaman vlogni, o'shaning uchun ham mana hozir ishga ketayotgan paytimda mana shu videoni bir olaman deb otdim. Hozir ko'chada quyosh, o'shaning uchun ham e'tibor bermaysizlar, achki tap qolganman kepka bilan. Ko'chadan quyosh ko'zni qamashtiradigan anaqa bo'ldi. Havo bo'ldi, o'shaning uchun ham kiyib olish majbur bo'ldim. Mana hozir biz tezligiga bir ko'rsatamiz sizlarga, mana aylanaman. Agar ko'rinayotgan bo'lsa sizlarga. Mana biz hozir ko'rdik, qanaqadamiz. Mana ko'rib tursa 135 ga ham chiqdi hozir, mana 137, 138. Mana ovoz uncha chiqmaydi mashinadan, mana hozir konditsioner yoqib, pechkani yoqib qo'yganman, pechkani o'chiraman. Mashina o'chdi. Shunga sancha yaxshi qilingan. Oldinda mashina sekin ketayotgan ekan. Lekin u ham o'zi tez ketyapti. Bir 110 tezlikda ham ketyapti mana bu mashina oldimizdagi mashina ham. Ko'rasizlar, ana. 100 dan oshganda mashina titramaydi. Navbat qaytamiga zo'r tez yuryapti. Ancha yaxshi. Mana hozir bu mashinani afg'on qilishga harakat qilib boramiz. Chunki sekin ketyapti bu mashina. Mana 138 tezligiga chiqdik. Stara, Briskar bar, Briskar 2, Briskar 3, Briskar 4, Briskar 5, Briskar 6, yam chiqdi. Mana Briskar 6, Briskar 7, Briskar 8, Briskar 9, Brizeli, Brizeli 1, Brizeli 2 yam chiqdi daje. Yam bu yo'g'iga mana tezlashni qo'yxolinglar, ham tepali bu yerda. Yo'lni ko'rasizlar, albatta bosadigan yo'l. Yo'l ham mashta kam. Bemalol videoga olib ketsa bo'ladi. Ana ko'rasizlar, mana hozir pastlikka tushadi. Pastlikda. Mana hali 152 gacha tezligiga chiqmagan edim. Patolog 140 dan oshgan edi. Mana sizlarni ko'z o'ngingizda videoga olayotganimda mana tezlikni ham oshirib oldik. Mana o'zingizlar ham ko'rib oldinglar tezlikni. Albatta narxiga arziydi. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Qanaqa mashina yoqdimi sizlarga? Agar sizlar ham $2000 bo'lganda mana shunaqa mashina olardingizmi, agar iloji bo'lganda. Shunaqa mashina chiqqan payt. Albatta maslahat berardim. Agar mana shu Toyota Prius bo'lsa, albatta olishingiz, chunki bu ekonomiy mashina, juda ham benzin ekonom qiladi ham, qulay yurishga, ichidagi aburginasini ko'rdinglar 2006-yilgi bo'lsa ham. Albatta yaxshi. Nima deyman? Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yinglar, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan Sherzod Totabek bo'ldi. Yaxshi kunlaringizda doim xizmatdamiz, xudo xohlasa. Bundan ham yaxshi videolar qilaman hali. Qanaqa videolar chiqarishimni xohlaysizlar yana? Albatta o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Hammalaringiz yaxshi bo'lmasa, sog' bo'linglar. Let it go, let it go. Hey, you have nerve. Yeah, yeah, you have nerve. Yeah, yeah. Бля, у меня голос охрип.